gelecek ortalık. Hani gün geç kaldı. Minus 7'de bomba. Elikide kattı böyle de. Elikide yürede. Yürede, elikide. Yoldan yürüp çıkıp yotken böyle de. Vart ortası da. Thank you.
içeri hop kolyeden çık et. Ver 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 2 3. Beyza da geçti Asma. Bağ mı? Bağ. Ladies and gentlemen, let us welcome please to Uzbekistan and Japan. Onlar adamlar, Hayvan'ya Japonya olduğu ilk adamlarını takdir edemez. Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, sport telekanali tomoshabinlari. Aynan e'tiboringizga Toshkentdagi Paxtakor markaziy stadiondan kadrlar namoyish etilmoqda. Bu yerda yana bir necha daqiqalardan so'ng Mirabror Usmonov xotira turnirining navbatdagi o'yini boshlanadi. Maydonda Yaponiya va O'zbekiston yoshlari saf tortishdi. 16 yoshgacha bo'lgan yoshlar hozirgi davlat madhiyasi yangraydi. So'ng davom etamiz. The man, on the other hand,
Çeko! Kaçta? Uchrashuv yana bir necha daqiqalardan so'ng boshlanadi bevosita. Endi bugun nominal mezbon Yaponiya deb ko'rsatilgan Yaponiya O'zbekiston bahsi birinchi o'yinlarda, birinchi turda deylik, 4 terma jamoa ishtirok etyapti bu xotira turnirida. O'zbekiston Eronga qarshi 1-1 hisobdagi durang natijani qayd etdi. Bu uchrashuvni hali eslaymiz. Uchrashuv mana bu o'yin davomida. Yaponiya esa Tojikiston ustidan ishonchli g'alabaga erishdi. 2 to'p farq bilan 0-2. Endi bizga juda ham muhim mana shu uchrashuvdagi natija endi. Musobaqa e'tibori bilan yarashuv o'z uyimizda bo'lib o'tayotgan xalqaro turnirda g'alaba qozonishni istasak, bugun Yaponiyani mag'lub etishimiz kerak. Aks holda so'nggi o'sha 3-chi uchrashuvda hammasi o'zimizga bog'liq bo'lmay qoladi. O'yindan ilgari har ikki jamoa vakillari mana bunday ko'rinishda istalik uchun suratga tushmoqda. U birinchi uchrashuvda ham ko'zga tashlangandi. Sardorimiz bizga alohida namoyish etilmoqda. Lazbek Mirzayev juda ham yaxshi iliq taassurot qoldirganda Eronga qarshi uchrashuvdan so'ng. Albatta kamchiliklar bisyor maydonda. Terma jamoamiz, yigitlarimiz xato kamchiliklarga yo'l qo'yishdi. Uchrashuv mobaynida Eronga qarshi o'yinda va jazolanishdi. O'z darvozalaridan gol o'tkazib yuborib dastlab. Faqat so'nggi daqiqalardagina qo'shib berilgan o'sha eng so'nggi soniyalardagina gol muallifiga aylanib hamyurtlarimiz durang natijaga erishdi. Aminbek Yoqubov shu golning muallifiga aylangan yodingizda bo'lsa. Yaponiya terma jamoasining tarkibiga nazar tashlab ko'radigan bo'lsak, bu yerda o'sha mahalliylashtirilgan asli kelib chiqishi Yaponiyaga bo'lmagan futbolchilar bor ekanligini ko'rib turibmiz. O'zimman Yaponiyaning turli yosh toifalarida bu odatiy holga aylandi. Milliy terma jamoasi tarkibida ham ba'zi-ba'zidan shunday holat ko'zimiz tushardi. Ham hozir esa ko'ryapmizki, hammasi joyida, yoki aslida bu futbolchilarning aksari balki Yaponiyada tug'ilgandir, Yaponiyada katta bo'lgandir. Aniq ba'zi futbolchilar bo'yicha aniq ma'lumot bor, ba'zilar bo'yicha esa bunday ma'lumotni topish imkonsiz bo'ldi. Biroq shuni aytishimiz kerakki, ancha bo'ydor futbolchilar ko'p ekanligini ko'rishimiz mumkin. Eronga qarshi uchrashuvda mana shunga ham e'tibor qaratishdi. Jismoniy jihatdan raqibning imkoniyatlari yaxshiroqdek ko'rindi ba'zi daqiqalarda, ayniqsa o'sha so'nggi daqiqalarda.
ko'ramiz. Bu yoqiga bosh murabbiy Jamoliddin Rahmatullayev Yaponiyaga qarshi qanday o'yin usulini tanlaydi. Ya'ni bunga ham ko'p narsa bog'liq, faqatgina o'sha jismoniy ko'rsatkichlar emas. Bitta murabbiyning ishlanmalari ham, mana o'yin uslubimiz ham muhim hisoblanadi. Boshlaymiz. Biznikilar tayyor bo'lsa, Yaponiya terma jamoasi murabbiyi, men bosh murabbiy demayapman. Bu inson Sorimachi Yasuharu, u assistent bosh murabbiy yordamchisi hisoblanadi. Yaponiya terma jamoasi bosh murabbiyi hozir, ya'ni asosiy bosh murabbiy betop ligi bo'yicha mana bu uchrashuvda to'g'ridan-to'g'ri yordam bera olmaydi. Bu esa Jamoliddin Rahmatullayev namoyish etilmoqda. Bugungi natija murabbiy ham shuni turibdi juda kerakligini va ba'zi o'zgarishlarni amalga oshirgan asosiy tarkibni solishtiradigan bo'lsak, qaytadan boshlash kerak. Asosiy tarkiblar o'sha Yaponiyada ham O'zbekistonda ham ba'zi o'zgarishlarga duchor bo'lgan. Bizga endi o'stirma jamoamizning ana shu o'zgarishlar juda muhim hisoblanadi. Keling, tarkiblarni o'qib eshittiraman. Bugun nominal mehmon sifatida O'zbekiston terma jamoasi qayd etilgan va men aynan vakillarimizdan boshlayman. Darvoza 21 raqamda Muhammad Yusuf Sobirov turibdi. Himoyachilar 3-chi Behruz Jumatov, 6-chi Ozodbek O'ktamov, 23-chi raqamda Dilshod Abdullayev o'ynamoqda. Va Azizbek Tulqunbekov 5-chi raqamda to'p tepmoqda. Yarim himoya chizig'i vakillari 7-chi Lazizbek Mirzayev, 8-chi Behruz Shukrullayev, 14-chi raqamda Shodiyor Shodiboyev, 16-chi Aminbek Yoqubov ko'rsatilgan bo'lsa, oldingi chiziq futbol sifatida bugun yagona hujumchi sifatida 18-chi raqamdagi Nikolas Akopov qayd etilgan. Endi maydonda ularning joylashuvi farq qilishi tabiiy. Qaydnomadan shunchaki pozitsion tarzi o'qib eshittirdim. Hali maydonda murabbiyning tanlovi qanday bo'lganini birgalikda ko'rib aniqlab olamiz. Yaponiya jamoasi tarkibi, demak, darvozada 12-chi raqamda Tanaka Ali turibdi. Hozir aynan yaponiyaliklar hujumga o'tishmoqda. Ehtiyot bo'lish lozim. Chap qanotga to'pni olib o'tishmoqchi edi, ammo keyinchalik biroz boshqacharoq yo'lni tanlashdi raqiblarimiz. Garchi to'pni uzoqlashtirgan bo'lsak-da, xavf saqlanib turibdi o'ngdan. Mana bunday harakat, chiqib keta oldik. Aniq uzatma bilan emas, biroq o'z jamoadoshiga to'pni yetkaza olmadi ham yurtimiz. Demak, 12-chi raqamda Tanaka Ali turibdi darvozada. Himoyachilar 2-chi Shibata Shotaro, 16-chi Tsuchiya Kaito, 17-chi Seyama Kazuki va 13-chi raqamda Yamada Kai jamoa sardori harakat qilyapti. Chapdan yana yaponiyaliklar harakat qilib ko'radi. Jermen Unchasi chet to'pni olib kirish uchun olib kirishdi va zarbaga ham urinib ko'rdim. 2-chi raqamdagi Shotaro edi bu. Davom etamiz. Yarim himoya 6-chi raqamda Nakajima Yotaro, 18-chi raqamda Kofi Shota ko'rsatilgan, 19 Nishihara Motoki, 20 Mineno Ko, 7-chi raqamda esa Shungo Sugiura harakat qilmoqda. Ana shu tarkib, ana shu ko'rinish. Sobirov ancha oldinga chiqib uzun pas bilan jamoadoshiga to'pni yetkazmoqchi bo'ldi, biroq yaponiyaliklar kurashda g'alaba qozonishda imkon bermasligi lozim. Jermen Unchasi ichiga kirib boryapti yaponiyalik futbolchi, uzatma amalga oshirishi mumkin edi. Oh, hozir oraga hakam xabarlashib oldi o'zi istamagan holatda. Ayda.
İlk hücumunu uyuşturuşga urunib ko'ramiz. Biroq buning uchun aniq uzatmalar zarur. Shu aniq uzatmalar bilan muammo bor. Kurashda g'alaba qozonib to'pni qaytarib oldik. Mirzayev yiqitildi menimcha. Takroran ko'rishimiz mumkin. Yaponiyalik futbolchi. Yotaro Nakajima. Masofa olis bu yerdan albatta ko'p ehtimol bilan futbolchi uzatma beradi, balki qanotlarga va keyinchalik jarimadan chosi ichiga to'p yetkazilib hujum davom ettirlar. Balki kim biladi deysiz, bunday tayyorgarlik mana bunday masofaga turib olganidan bu 5-chi raqamdagi jamoadoshimiz Azizbek To'lqinbekov zarba ko'ramiz deb aytgandim, yo'q. Vaziyatni o'zingiz kuzatdingiz. Raqib xavfni osonlik bilan bartaraf etdi. Yaxshi uzatma bo'ldi, biroq himoyachilardan o'tish qiyin bunday paslarning. Amalda bosim uyushtirib to'pni olib qo'ysa bo'ladi. Eronliklarga qarshi kechgan dastlabki 15 daqiqa juda ijobiy taassurot qoldirgandi menda. Qaysi ma'noda? Mana shu bosim kuzatilgandi. Rahmatullayev jamoasida. Ammo keyingi daqiqalarda yo'qoldi. Kuzatmadik. Va oxir-oqibat tashabbusni raqib tomoniga berib qo'ydi. Shu mobaynida. Hozir dastlabki 3-4 daqiqa yaponiyaliklar to'pga ko'proq egalik qilishgani bois pressing haqida biror narsa deyish qiyin, ya'ni yaponiyaliklar to'pga egalik qilib bizning jarima maydonchamiz atrofida bo'lishga intildi. Sobirov shoshmayapti. Oldindagi har bir jamoadoshini personal qo'riqlayotgan raqib futbolchisi bor. Shu boisdan yaqinroqda va ochiq turgan sherigiga to'pni yetkazdi. Endi esa o'ng qanot bo'ylab hujumni rivojlantirish mumkin. Bu yerda Alloh bergan Karimov aniq uzatma bilan ortga yetkazdi, ammo keyinchalik to'p yo'qotildi. Mana bu yerda esa Azizbek faollik ko'rsatib, to'pni qaytarib olishdi. İştirak etdi. Chap qanotdan urinib ko'rish kerak. Oldindagi futbolchi ofsaydda, shu boisdan to'p yetkazilmadi. Hozir ham ofsayd bor. Ha. Ofsayd bor. Bu esa mana O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vitse-prezidenti Odil Ahmedov Paxtakor stadionida ushbu uchrashuvni kuzatib boryapti. Bu endi xavfliroq, anchayin xavfliroq. 9-chi raqamdagi ammo Chiziku yiqitildi hozir. Bu safar o'zbekistonlik futbolchi nohaq Xozodbek O'ktamov va standart ijro etiladi. Qulay nuqta zarba uchun ham. O'ng oyoqda yaxshi zarbaga ega bo'lgan futbolchi urinib ko'rsa bo'ladi. Lekin uzatma varianti eng maqbuli menimcha. Bu yerda yaponiyalik futbolchilar, jumladan o'sha bo'ydor deganimiz ba'zi futbolchilar ham tayyor bo'lib turishibdi. Kuchli. Omadsiz uzatma bo'ldi. Ikkinchi urinish. Olis masofadan zarba yo'llandi. Noana. Sugiura. Zarba muallifi edi.
Markazda kurash, ana shunday kurashlarda ham g'alaba qozonish juda muhim va hozir g'alaba qozondik. Mirzayevga pas biroz kuchli bo'lganini hisobga olmasak, menimcha yomon emas. Na avvalgi epizod. Javob baholash mumkin. Hozir esa o'ng qanotdan Yaponiya terma jamoasi vakillari oldinga o'tmoqda. Jermendan chosh ichiga kirib borishga urinish, chiroyli harakatlar, ajoyib tarzda to'pni ushlab turdi. Lekin u ham, ya'ni Yaponiya futbolchi ham qanchalik ajoyib o'ynashiga qaramasdan ortga yetkazdim. Sabirov. Yaxshi qisqa uzatma bo'ldi. O'zbekistonlik futbolchi kurash olib bordi oxirgacha va deyarli kurashda g'alaba qozongandi. Shu deyarli hisob emas. Bu Mirzayev. Mana bu yerda zumman to'pni qaytarib olgandik. Qanday qaytarib olgan bo'lsak, shunday raqibga ham berib qo'ydik. Yaponiya futbolchi esa bu orada tezlik olib o'tib ketyapti. Chiroyli uzatma, xavfli vaziyat va noaniq zarba. Yaxshiyamki noaniq zarba yo'llanmoqda. Kofe Shota. Shu zarba muallifim. Matoki Nishihara esa uzatma. Amalga oshirgandi. Balanddan amalga oshirilgan uzatmalardan so'ng ham yaponiyaliklar aniq tarzda sheriklarga to'p tashlab berishmoqda. Xavfli vaziyat bizda imkoniyat. Zarba uchun urinib ko'rsa bo'ladi hali ham. Mana o'sha zarba rikoshet yo'nalish o'zgarib ketdi va endi biz burchakdan to'pni o'yinga kiritamiz. Oo, mana bu kadr esa ancha ahamiyatli. 16 yoshgacha bo'lgan futbolchilar ishtirokida o'tayotgan uchrashuvni O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyim Srechko Katanets kuzatib boryapti. Shu yerda umuman uzoq yillik shartnoma imzolangan Katanets bilan kim biladi deysiz, hali uning qo'l ostida yaqin yillar ichida mana bu tarkibdan biror futbolchi harakat qiladi. Masalan, mana bu to'pni o'yinga kiritishi kutilayotgan futbolchi Mirzayev. Har holda u jamoadoshlar orasida ajralib turibdi. Uzatma. Qaror qanday? Qaror erkin zarba. Yon chiziqdan to'p o'yin kirsildi va qaytadan bu ish amalga oshirilishi lozim. Faqat endi o'zbekistonliklar bu ishni amalga oshirishadi. Karimov
yo'nalishni o'zgartirib yubordim. Yaponiyalik futbolchi zarba bilan urinib ko'rdi, ehtiyot bo'lish lozim. Kuchsiz chiqqan bo'lsa-da qaytayotgan top uchun kurashda harakat qilish kerak. Mana bu yerda yana topni to'xtatib olgan futbolchi Mochizuki. Mana bu uzatma chiroyli chiqdi. Keyingisi ham mana shunday tartibda davom etayotgandi. Faqat yaponiyalik futbolchi topga aylanib yetib borguncha hamyurtimiz uzoqlashtirib yubordi. Kofi de aynan shotaga murojaat qilishmoqda. Kofi shotam. 18-chi raqamda uchinchi. Hozircha uchrashuvda yuzaga kelgan eng xavfli vaziyatda aynan u zarba yo'llagandi. Mana Zayniddin Tojiyev. Stadionda uchrashuvni kuzatib borayotganini ko'ryapmiz. U mana shu yosh toifasidan keyingi tasnifda turuvchi terma jamoamiz bosh murabbiyi hisoblanadi. Umuman bu uchrashuvlar birinchi navbatda turli yoshdagi terma jamoamiz ustozlariga qiziq bo'lishi tabiiy. Katanisni eng yuqorida turuvchi o'sha milliy terma jamoa bosh murabbiyini ko'ryapmiz. Tojiyev shu yerda. Endi U19 hozir safarda aynan Yaponiyada darvoqa xalqaro musobaqada ishtirok etyapti, o'rtoqlik musobaqasida. Oh, mana bu yerda ehtiyot bo'lish lozim. Qiyin edi albatta, darvozabon barchasini nazorat ostida ushlab turgan. Ali topni sheriga yetkazib berdi. Va biz ko'ryapmiz, birinchi uchrashuvda Jar stadionda bo'lib o'tgan o'yinda tomoshabinlar tashrifi uncha yaxshi edi. Endi u ochilish marosimi bilan o'tgan bir o'yin. Bu yerda mana uzatmani ko'ramiz. Kuzatishimiz lozim himoyachilarning harakatini. Qatnashtirildi. Behruz Jumatov uddalan. Yo'qsa vakillarimiz to'pni kiritdi. Uchrashuvdan ilgari o'sha marosim o'tkazildi. Mirabror Usmonov xotirlandi. Bu maxsus kichik film orqali, faxriylarning nutqi orqali amalga oshirildi. Va keyin bevosita mana shu uchrashuvning o'zi ham ancha qiziq o'tdi. Eronga qarshi ssenariyni olib qaraydigan bo'lsak, doim baribir 90 plus daqiqalarda kiritilgan golli o'yin. Albatta qiziq. Mirzayev. Yaxshi, topni o'zida ushlab turibdi. Oldinga yetkazdi, qiyin edi. Jamoadosh harakat qiladi va birinchi bo'lib hatto yetib boradi. Tanaka Ali. Ulgurdim. Shodiyor Shodiboyev edi bu vaziyatda, ana shu oxirgacha kurashgan futbolchimiz. Bosim agar uyushtiriladigan bo'lsa, Yaponiya terma jamoasi tarkibida ham xatoga yo'l qo'yadigan futbolchilar topiladi. Ko'ryapmiz, uzatmada noni harakat qildi. Raqib faqat shu bosimni uyushtirish kerak. Keyinroq Mirzayevga nisbatan qoida ham buzildi, Lasbekni. Mana takroran ko'rishingiz mumkin. Uzatma amalga oshirib bo'lgach yetishdim. Rustam Lutfulin boshqarib bormoqda uchrashuvni. Aleksandr Sidorov, Rishat Nugmanovlar unga yordam berishmoqda. 4-chi asosiy rasmiy hakam esa Ahror Rasqulov avvalgi uchrashuvda ish olib borgandi. Eronga qarshi bosh hakam sifatida. Mana muxlislar ham kamsonlik bo'lsa-da bugun Paxtakor stadionida ham o'sha fan klub deymizmi, o'sha fan klub a'zolari bor, terma jamoa
bilan doim birga bo'ladigan insonlar. Bu qaysi termadan bo'lishdan qat'iy nazar. Yaponiyaliklar o'nga uzatma oraliqni qanday topdi ya futbolchi? Sherigini aniq to'p bilan ta'minladi. Rush futbolchi bu kurashda birinchidan g'alaba qozondi. Keyin darhol o'yinni boshlab berdi va mana bu yerda qoida buzilmoqda. Karimov nohaq. Alloh bergan o'tgan o'sha Eronga qarshi bahsda faol futbolchilarimizdan biri bo'lgandi. Uzatmalari ancha shakllangan. Albatta bu yoshdagi futbolchilar haqida ularning potensiali o'rtaga qo'yib fikr yuritiladi. Ya'ni yaxshi yoki qandaydir salbiy fikrlarni aytar ekamiz, bu alohida bir uchrashuvning tarixi bo'lishi mumkin. Chunki juda beqaror bo'ladi odatda bu yoshda futbolchilar stabil o'zi hozir mana vaziyatni ko'ramiz, ofsayd. O'z o'yinini allaqachon shu to'g'ri bitta relsga qo'yib olgan 16 yoshgacha bo'lgan futbolchini topish qiyin. Qaysidir uchrashuv juda yorqin, qaysidir uchrashuvda esa umuman ko'zga tashlanmasligi mumkin. Ammo aniqki, terma jamoaga eng yaxshilar jalb qilinadi yoki qilinishi kerak. Bu turnir Osiyo Kubogi saralashi uchun tayyorgarlik vazifasini bajarib bermoqda, bilasiz. Kuzda aynan Toshkentda o'tadi bizning saralash o'yinlarimiz. Davom etirsa bo'ladi, ofsayd yo'q. Yaponiya futbolchi qarshisida ham yurtimiz bor, shu bo'yicha ortga yetkazdi. Endi esa ichkariga mana bunday noaniq uzatma. Yaponiya shtabi zaxira o'rindig'i. Karimov darhol ortga, markazdagi futbolchi topni saqlab qoldi. Bu Azizbek To'qinbekov edi. Chapga o'tkazdik, topni saqlab qolish lozim. Buni uddaladik ama oldinga yura olmadik. Umuman hozir so'nggi himoyachiga qaytdik. Topni saqlab qolganimiz yaxshi natija edi. Darhol ana shu natijani yo'qqa chiqarishga ham ulgurdik bu arada. Noaniq uzatma bilan birinchi taymning qoq o'rtasiga yetib keldik. 23-chi daqiqa. Shotaga pas. Bu yerda kurash olib borish lozim va aynan shu futbolchi qoidani buzdi. İki metr, deyarli 2 metr, 1 santimetr kam 2 metr bo'lgan futbolchi Kofi Shotam. Sanfrecce jamoasining o'sha U18 tarkibida harakat qiladim. Hozircha eng xavfli vaziyat qahramoni bo'lgani uchun uni bir alohida eslab olaylik. Ortdan o'z darvozasiga yaqin nuqtadan yaponiyaliklar navbatdagi hujumni reja qilishmoqda. Aynan Kofi Shota orqali bu amalga oshirildi.
Oo, yanglishdi uzatmada. Mana bu esa endi kurashga uzatma, boz ustiga qoida buzildim. Hamurtimizga nisbatan bizga Shodiyorni ko'rsatishmoqda. Shodaboyev. Avvalgi o'yinda men vakillarimizga alohida to'xtalib o'tgandim. Bu uchrashuvda ham buni amalga oshiramiz. Zotan bu terma jamoamiz o'yinlarini doim kuzatish imkoniyatiga ega emasmiz. Milliy terma jamoa vakillari yoki o'sha Olimpiya terma jamoasi futbolchilari kabi diqqatimiz markazida bo'lavermaydi. Ular yosh, endi chiqib kelishmoqda, xalqaro musobaqalardagi ishtirokini endi boshlashmoqda desak ham bo'ladi qaysidir ma'noda. Futbolchi bo'lib shakllanishning, professional futbolchi bo'lib shakllanishning birinchi bosqichida turibdi menimcha shu yosh toifasidagi barcha vakillarimiz, umuman shu yosh toifasidagi jamiki futbolchilar. Ortga darvozabonga to'pni qaytarishni ma'qul topdi Abdullayev. Sobirov shoshmasdan chaproqda yaqin turgan sherigiga to'pni tashlab berdi va chap bilan hujumni davom ettirishimiz ma'lum bo'ldi. Shundan so'ng Mirzayev chiroyli va davom ettiryapti. Lazbek, bravo! Qanday harakatlarni amalga oshirib uzatma berdi. Aniq chiqdi bu uzatma va zarba ham yo'llandi. Endi to'p o'tmadi-yu, lekin Nikolas Akopovning urinishigacha bo'lgan Lazbek Mirzayev harakatlari bu juda ham chiroyli chiqdi. Mana topni qabul qildi, fint o'tdi. Bir futbolchi ikkinchisidan yana qaytgan uchinchi futbolchi saqlab qoldi. Yana bir bor chalg'itdi va uzatma berdi. Aniq. Lazbek Mirzayev. Mirzayev Respublika Olimpiya Zaxiralari kolleji vakili sifatida ko'rsatilgan mendagi ma'lumotda. Qaysi klub yoki qaysi mana bu hujumni ko'rib olamiz. Ichkariga uzatma, himoyachilar to'pni qaytarishdi, lekin xavf saqlanib turdi. Yaponiyaliklar olib qo'yishdi va Sobirov to'pni egallab olyapti, ushlab olyapti. Ancha xavfli zarbadan so'ng yana asosan tarkibimizda 2006-yilda tug'ilgan futbolchilar, faqatgina Azizbek To'lqinbekov 2007-yilda tug'ilgan bu maydondagilar orasida. Noaniq uzatma, noaniq uzatma. Juda erta hujumimiz, umuman hujum emas, harakatimiz juda erta yakuniga yetdi. Bosim uyushtirishni so'rayapti bosh murabbiy Jamoliddin Rahmatullayev. Shota, Kofi Shota yana xatoga yo'l qo'ydi. Mana shunday bosim uyushtirsak, u ham ko'p yanglishadi. Chiroyli, yana chiroyli harakat Mirzayev tomonidan, u to'p bilan kuchsizroq yetkazib berdi, tashlab berdi. Natijada jamoadoshimiz, ya'ni jamoadoshigacha to'p yetib bormadi. Hamyurtimiz to'pni to'xtatishni yaxshi amalga oshirgandi. Shodiyor Shodaboyev. Hozir mana shu to'pni to'xtatish masalasida Shodaboyev kamchilikka yo'l qo'ydi. Chiqariga davom ettirish kerak. Karimov zarbaga zarba bilan javob berdik va o'xshash zarbalar har ikkisi ham darvozabonlar uchun muammo tug'dirmadi. Xoh Muhammad Yusuf Sobirov bo'lsin, xoh Ali Tanaka bo'lsin, Amin yo'qotding, Amin yo'qotding.
Her bir futbolchiga menimcha o'sha personal tarzda ko'rsatma berib davom ettirmoqda bosh murabbiy. Raqib esa yo'nalishni o'ngdan chapga ko'chirdi. Va bu yerda Shibata bor, to'pni saqlab aylanib o'tdi. Osonlik bilan jarimadan chosichi kirib bor, uzatma amalga oshiryapti. Bunga yo'l bermaslik kerak. Raqib to'pni saqlab turibdi o'zida hozircha. Abdullayev majbur bo'ldi hozir qaytarishga. Kichik tanaffus, futbolchilar chanqoqni bosib olishadi. Murabbiylar bundan boshqa maqsadda foydalanishadi, shu ko'rsatmalar beriladi albatta. Nazar. Barcha yetib keldi mana endi. Yaponiyaliklardan esa 4 nafar futbolchi maydonning u tomonida qolgan. Mana. Personal Abdullayev ko'rsatmalarini qabul qilib oldi. Endi Mirzayevga aytilmoqda, o'sha Laz deb u jamoa sardori, jamoa oldinga boshlash kerak vazifalardan biri. Mana Rahmatullayev buncha ijobiy yondashyaptim. Va qaytadan boshlashimiz lozim. Yaponiyalik Aryonchisdan to'pni unga kiritib berishadim. Bu Seyama, Kazuki Seyama. Mana bu vaziyatda nima yuz berdi? Nuqtani ko'rsatyapti hakam va bu penalti. Yaponiya futbolchi tanchlandi, o'zbekistonlik futbolchi esa muvozanatni yo'qotdi. Albatta bizda takror lavha bor, darhol ko'rib olishimiz mumkin. Kontakt bor edi. Shodiyor Shodiboyevga qarshi qo'pollik ishlatildi bu yerda. Mana. Yirik plan. Ha. Yaponiya futbolchi istamagandi albatta, ammo barcha qo'polliklar ham istab amalga oshirilmaydi. Topni nuqtaga Alloh bergan Karimov o'rnatmoqda. Ali Tanaka hamda Alloh bergan Karimov duelini ko'ramiz. Hisobdan uch uchun imkoniyat. Hakam eslatma berdi zarba beruvchiga ham, darvozabonga ham. Faqat ruxsat berish qoldi. Mana o'sha ruxsat. Karimov
Zorba va! Qanday? Soqonlik bilan Karimov hisobni ochyapti. Penaltini ham ammo ijro etdi penaltini ham nima bergan Karimov. Kichik tanaffus bizning foydamizga ishladi. Hali to'liq o'yin ritmiga tushib olmagan yaponiyaliklar aksincha umuman diqqatni yo'qotmagan o'zbekistonliklarning hujumini bartaraf eta olishmadi mana. Qoida bilan, qoida buzish bilan bartaraf etishdan iborat degan bo'lsak, hakam penalti belgiladi. Penalti esa Panenka uslubida amalga oshirildi. Qoyil. Mana o'tgan mavsum Panenkalarga juda boy bo'ldim. Xalqaro maydonda ko'rdik. Yaponiya terma jamoasi vakillarining hujumi, jarima maydonchasi ichiga pas. Yaxshiamki, raqiblardan hech kim yo'q. Umuman bu yo'nalish bo'ylab hech bir futbolchi yo'q edi. Va yosh futbolchilar ham albatta ko'rib, kuzatib kelishadi. Jahon miqyosida nimalar yuz beryapti? Shodiyor uzatma aniq chiqdi, davom ettirsa bo'ladi. Yo'q, mana bunisi noaniq. Karimov yanglishdi. Aylanma pas berish kerak edi. Jamoadoshiga chapdan ochilib kelayotgan jamoadoshiga Kofi Shota. Darvozabon, darvoza bo'sh. Va yaxshi hamki noaniq zarba yo'llanmoqda. Bu yerda Sobirov oldinga chiqdi-yu imkoniyatlari chegaralanib qoldi, qo'l bilan o'yna olmaydigan nuqtaga yetdi. Natijada esa bo'ydor bo'lgan Kofi Shotani imkoniyatlari keskin ortib ketdi. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Oxir oqibat xatoga yo'l qo'ydi darvozabonimiz. Bu uchun esa jazolanishi mumkin edi. Nafaqat u, umuman terma jamoamiz. Standart. Raqiblar uni ijro etishadi. Ichkariga emas, ohista qisqa pas bilan boshlashni ma'qul ko'rdi yaponlar va endi o'z hujumlarini mana bunday uzatma bilan davom ettirishdi. Endi bemalol qarshi hujumda harakat qilsa bo'ladi menimcha. Ikkinchi raqam ostida raqibning o'sha bo'sh hududlaridan foydalanib. Ammo muhimi hozir taymni mana shu ko'rinishda, eng kamida mana shu ko'rinishda saqlab qolish. Hisobni endi o'yinni demagan bo'lardim, qiyin bo'ladi chunki tabiiy ravishda yaponiyaliklar ko'proq to'pga egalik qilib boshlashadi allaqachon boshlangan bu tendensiya umuman chiroyli ijro etdi penaltini. Qoy, cho'chimagani. E'tiborli chunki birinchi uchrashuvda durang qayd etilgan. Hozir bu burilish nuqtasi. Agar darvozabon chalg'imasdan to'pni ushlab olganda, ruhan juda qiyin vaziyatga tushib qolardi. Hamyurtlarimiz, lekin Alloh bergan Karimov uddaladi. Yuqoridan to'p yetkazildi. Ehtiyot bo'lish lozim. 2 metrli futbolchilar bor bu yerda. Akopov tepib yubordi. Yaqinlashib kelyapmiz. Shodiboyev qoyil mana bu yerda bosim uyushtirib to'pni egallashga urindi. Garchi hakam u qoidani buzdi deb hisoblayotgan bo'lsa-da, Shodiyorning urinishini men olqishlagan bo'lardim. Bosim uyushtiryapti har holda, vazifasini bajaryapti. Shunchaki kuzatib qo'ysa ham bo'lar chunki bu yerda to'pni egallash imkoniyati o'ta past edi. Yeah.
Devam ettirse bo'ladi deb qolmoqda hakam. Yaponiya futbolchining qo'liga to'p tekkandi chamamda, biroq aynan to'p tegdi, qo'l bilan o'yin bo'lmadi deb hisobladi chog'im. Lutfulin. Mana imkoniyat, ikkinchi gol uchun, ammo nima bo'ldi bu yerda? Qoida buzilyapti. Shodiyor Shodiboyev tezlikda o'tib ketayotgandi, mana ofsayd yo'q, hech qanaqasiga kirib borayotgandi va raqib majbur bo'ldi qo'pollik bilan uni yiqitishga. Hozir yaxshi ko'rinadi mana bu nuqtadan. Hop. 16-chi raqamdagi Kaito Tsuchiya qoidani buzdi. Va qizil kartochka bilan jazolanyapti so'nggi umid foli deb topildim. Rustam Lutfulin tomonidan. Yaponiyaliklar albatta bu fikrga qo'shilishmayapti, hakamni o'rab olishgan. Shodiboyev maydonni tark etmoqda. Kaito chindan so'nggi umid folo edim. Darvozabon bilan yakkama-yakka chiqib borayotgandi mana. O'zingiz e'tibor bering. Ortiqcha qandaydir keskin qo'pol o'ynamagan bo'lishi mumkin, ammo golli bir vaziyatni qoidani buzgan holatda yo'qqa chiqardi. Yanglishib ketmadingmi kartochkada degandek hakamga murojaat qildi, hakam esa tushuntirdi qarorini, izohladi va keyin futbolchi ham majbur albatta. Imkoniyat, bir futbolchi kam bo'lib qoldi. Bu ham imkoniyat. Mana bu jarima zarbasi imkoniyat. Karimov to'p oldi va Mirzayev ham shu yerda 17 va 7. Ko'ramiz kim zarba yo'llaydi. O'ng oyoqda bo'lsa Mirzayev, chapda Karimov. 17 metrgina masofa bor, 17 metr. Mirzayev chekindi, Karimovning yolg'iz o'zi qoldi. Alloh bergan Karimov, to'p qaytyapti. Ikkinchi urinish, Azizbek To'lqinbekov. Uchinchi urinish, darvozabon to'pni qaytaryapti. To'rtinchi urinish bo'ladimi? Bo'lishi mumkin. Shodiboyev juda kuchli tarzda uzatma berdim. Endi agar uzatma bo'lsa. Uchinchi zarba. Qiziq. Hozir mana. Hop. Va Ali Tanaka qutqardi. Ehtiyot bo'lish lozim. Garchi 10 nafar futbolchi bo'lsa-da yaponiyaliklar imkoniyat yuzaga keltirishadi albatta. Butun uchrashuv mobaynida bu yog'iga. Hozirgi vaziyatda zarbagacha imkon berganimiz. Bu salbiy holat. Kofi Shota. Qoida buzildim. Endi raqiblarda o'ta qulay imkoniyat bo'ladi. Behruz Shukurullayev sariq kartochka bilan jazolanyapti. Thank you.
Masofa juda yaqin ve Yaponiyaliklar ham zarba ko'rinib ko'rishadi. Xuddi bundan bir necha daqiqa ilgari O'zbekiston terma jamoasi vakillarida qanday imkoniyat yuzaga kelgan bo'lsa, hozir Yaponiyaliklarda shunday imkoniyat ruxsat berildi. Kai Yamada va Shibata to'p oldida. Kim zarba yo'llaydi? 2 yoki 13 Shibata o'tkaza olmadi jonli devordan. Amas demak, to'g'ri amalga oshirilgan jonli devor o'rnatishda. Bir daqiqa qo'shib beriladi. Birinchi taymga. Orada esa vakillarimiz hujumga tushmoqda. Yaxshi pas amalga oshirilgandi, ammo Jamosga hojat qoldirmadi. Vakilimiz o'zi to'pni oldirib qo'yib, qayta o'rnidan turdi va qaytarib ham oldi zarba. Alitan Naka, Shodiyor Shodiboyev to'p so'rayapti, ammo Lazbek Mirzayev zarba yo'llab, men to'g'ri qildim. Kim biladi, balki Shodiboyev ketkazganda yanada xavfli yoki umuman gol bilan yakunlangan bo'lar vaziyat. Ammo Mirzayev zarba varianti tanladi. Bo'ldi. Do'stlar, shu tariqa birinchi taym nihoyasiga yetyapti. Hozircha 0-1 vakillarimiz oldinda. Bu esa so'nggi o'sha aniq zarbaning takror lavhasi. Penaltilar hisobni ochdik va raqib bir futbolchi kam bo'lib qoldi qizil kartochkadan so'ng. Bizga ustunlik beradi. Katta ustunlik beradi bu. Umid qilamiz ikkinchi taymda. Mana shu ustunlikni eng kamida saqlab qolamiz. Maksimal orzularda, maqsadlarda esa uni mustahkamlaymiz. Hozircha tanaffus. Thank you.
Hazır. Boşun bu. Agdan daha iyi mi? Bratskeladan so'ra. Keyinchi baklashgan orqa qo'yib qo'yilar, xo'p.
Hatta aldı. Ne verdi ile? Qaytamiz do'stlar, Paxtakor markaziy stadionida Yaponiya O'zbekiston uchrashuvi davom etadi. Ana ham yurtlarimiz tanaffusdan qaytishmoqda. 16 yoshgacha bo'lgan terma jamoamiz albatta. Hozircha g'alaba qozonyapmiz va hozircha ustunlikka egamiz. Hisob borasida ham tarkib borasida ham. Ya'ni Yaponiya terma jamoasi vakili Kaito Tsuchiya qizil kartochka olib maydonni tark etganini ko'rdik birinchi taymda va mana endi ikkinchi 45 daqiqalikni to'liq endi oldinda bizni qanday voqealar kutyapti bilmaymiz. Hozircha boshlaymiz deb turib qolaylik. Ustunlikda boshlaymiz 11 futbolchi bo'lib, bitta to'p oldinda borib boshlaymiz. Yaponiya terma jamoasi shtabida esa masala bor, mana shu holatdan chiqish masalasi, bir futbolchi kam bo'lib, uch o'zgarish bilan chiqmoqchi. Dastlab demak, mana ketma-ket futbolchilar maydonga tushayotganini ko'rishimiz mumkin. 5-chi, 3-chi va 4-chi raqamdagi futbolchilar maydonda paydo bo'ldi. Nagano Shuto, Kusuke Keita hamda Joe Yamamoto. Maydonni Shibata tark etdi. Undan tashqari Komi Neno tark etdi 20-chi raqamda va yana bir futbolchi to'liq aniqlashtirib olamiz. Umuman 3 futbolchini maydonga tushiraroq taymni boshlayapti. Yaponiya terma jamoasi. Endi bosh murabbiy emas, bugungi uchrashuvga boshlab tushgan Yaponiya terma jamoasini boshqarayotgan inson bizga namoyish etishdi uni. Sorimachi Yasuharu. O'yin bosh hakami Rustam Lutfulin ekranlaringizda. U ikkinchi taymni boshlashga tayyor bo'lib turibdi. Bu yo'q, yana futbolchilar o'z pozitsiyalarini egallab olishlari lozim. Boshladik. Aynan xuddi shunday biz boshladik. O'zbekiston terma jamoasi vakillari ortga va endi Azbek To'lqinbekov sheriga xotirjam yetkazmoqda. Tarkibimiz 21-chi raqamda darvozada Muhammad Yusuf Sobirov, 3-chi Behruz Jumatov, 5-chi Azizbek To'lqinbekov, 6-chi Ozodbek O'ktamov, 7-chi Lazizbek Mirzayev, 8-chi Behruz Shukrullayev, 14-chi Shodiyor Shodiboyev, 16-chi Aminbek Yoqubov, 17-chi Allobergan Karimov, 18-chi Nikol Zakopov hamda 23-chi raqamda Dilshod Abdullayev. Yaponiya terma jamoasi vakillari darvozada 12-chi raqamda Ali Tanaka, 3-chi Shuto Nagano, 4-chi Keita Kosugi, 5-chi Joe Yamamoto. Endi zaxirada tushganlarni ham aytib o'tyapman. Hozir mana bu holatni kuzatib boramiz. Ali uzoqlashtirdi to'pni. 7-chi raqamda Shungo Sugiura, 9-chi raqamda o'ynayotgandi Koi Mochizuki. On uch Kaya Madam. Mana imkoniyat. To'p biroz nazoratdan chiqib ketdi. Shodiboyev edi bu. Kofi Shot 18-chi raqamda. 19-chi Nishihara Motoki o'ynayapti. 17-chi Kazuki Seyama. Yaponiya terma jamoasi tarkibi mana shu holatda. Yo'qotma men o'yinchini. Nima chini to'g'ri? Chiq, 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 chiq.
Rakip darvozasi, rakip jarima maydonchasiga yaqin nuqtada bosim uyushtirishga harakat qilib ko'rishdi. Kofi Shota markazda birinchi bo'lishiga qaramasdan aniq uzatma amalga oshira olmadi. Yaxshi hujumni rivojlantirishimiz mumkin. To'p o'tyapti, ofsayd bo'lmasa, davom ettirsa bo'lardi. Futbolchi davom ettirdi hammasida. Ammo Tanaka to'pni egallab oldi. Chiroyli o'tib ketdi raqib, buni e'tirof etish kerak. Chap qanot bo'ylab oldinga o'tyapti, variantlari bor. O'zi xuddi birinchi taymda Mirzoyev harakat qilgandek oldinga o'tmoqchi edi, lekin Mirzoyevdan farqli ravishda oldinga emas, ortga uzatma berdim. Mirzayev boshini ko'tardi, lekin uzoqqa pas berishni istamadi yurtimiz. Markazda biroz qizishib ketdim. Vakilimiz. Mana bundan avvalgi holat, yaponiyalik futbolchi qo'lini ko'tarib ofsayd bor demoqda, biroq linesman bayrog'ini ko'targani yo'q. Chiroyli harakat. Va Mirzayev davom ettirishi mumkin bu harakatni. Davom ettirdi ham, Shodiboyevga to'pni yetkazib, ammo burchak o'tkirlashib ketdi. Keyinchalik Shodiyor yaxshi o'ynab, raqibni aylanib uzatma bergan bo'lsa-da, jamoadoshi yo'q edi. Mirzayevga ohista qoldirish rejasi o'xshamadi. Hozircha yagona gol muallifi Karimov to'p uchun kurash olib bormoqda hali ham. Kofi Shota ehtiyot bo'lish lozim. O'sha yagona golimiz muallifi yana to'p bilan Karimov. Allo bergan Karimov haqida biroz to'xtalib o'tish kerak. U Bunyodkor jamoasi tarbiyalanuvchisi va yaqindagina uning ismiga matbuotda o'sha ko'zimiz tushgandi. Klubi o'laroq, ya'ni Bunyodkorning xorvat jamoalari, jumladan Dinamo Zagreb bilan hamkorlik qilayotganidan xabaringiz bor, balki bo'lmasa ma'lumot o'rnida qabul qilasiz. Mana shu jamoaga o'sha mashg'ulot o'tkazish uchun jo'natilgan, amalga oshirish uchun jo'natilgan futbolchilar ro'yxatida, yosh futbolchilar ro'yxatida Bunyodkor akademiyasi vakili bo'lgan Allohbergan Karimov ham bor edi chamamda. Mirzayev. Eslatib o'taman, tribunada bir qator murabbiylar o'yinni kuzatib borishmoqda. O'zbekiston terma jamoalarining murabbiylari. Zayniddin Tojiyev, 17 milliy terma jamoa bosh murabbiyi shu yerda, Srechko Katanets shu yerda edi har holda birinchi taymda namoyish etishganimizga. Futbol assotsiatsiyasi mutasaddilari ham bor. Endi nega bu fikrlarni aytyapman? Yosh futbolchilar diqqat bilan kuzatiladi va ular kuzatilayotganini o'zlari ham his qilishadi albatta. Yanada yaxshiroq o'ynashga intilishadi Yaponiya hujumda va himoyachilar, aniqrog'i Abdullayev to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yuboryapti. Keyin umuman to'pni uzoqlashtirib ham yuboryapti vaqtdan yutish maqsadida. Sobirov birinchi taymda ikkita vaziyatda u to'pni egallab oldi. Juda bir xavfli zarbalar deya olmayman. Birgina o'ta xavfli vaziyatda noaniq zarba yo'lladi Kofi Shotam yaqin masofadan. U Sobirov bilan deyarli yakkama-yakka qolib ketgandim.
pas. İkinci urunuş bo'ladim. Darvoza bon, mana endi biroz mehnat qilishga to'g'ri keldi. Qoida buzilmadim bu yerda. Shota aniq uzatma sherigiga. Zarba esa hozircha yo'q, ortga. Bu biz uchun yaxshi. Yaponiyaliklar mana bunday tarzda osonlik bilan yana topni o'zlarida ushlab turishdi. Aniq uzatmalar chapga to'p yetkazildi. Xavfli vaziyat. Uf, yaxshi hamki top uzoqlashtirildi. Standart. Endi dastlabki 45 daqiqada ko'p bunday urinishlarning guvohiga aylandik. Keling, buni ham kuzatib olamiz, keyin fikrini davom ettiramiz. Yusupov, Sobirov uzoqlashtirmoqda, Muhammad Yusuf Sobirov. Birgina futbolchi navbatchilik qilayotganda raqib tomonda bu Shodiyor Shodiboyev qoidani buzgani yo'q, sherigini ko'rdi va mana bunday uzatma bilan tashlab beryapti. Keyinroq o'sha sherigi markazda bo'lib turgan Mirzayevga to'pni yetkazmoqchi bo'ldim. Statistika borasida raqamlar juda yaqin bir-biriga. 5 tadan urinish zarba va 3 ta 4 ta aniq zarba yaponiyaliklarda. 3 tasi esa hamyurtlarimizda. Markaz bo'ylab uzatma yuqoridan albatta o'sha shota mo'jallanib top tashlab berilmoqda. Kofi esa bu epizodda topga egalik qila olmasdi. Uni yaqindan juda zich tarzda vakilimiz qo'riqlayotgandi. Mendo tashqariga chiqarib yuborildi. Jahongir Usmonov ekranlaringizda. Mana shu musobaqa tashkilotchisi Murabror Usmonov xotira turniri tashkil qilib o'tkazayotgan insonlardan biri. Do'stim Murabror Usmonovning farzandi futbol jamoatchiligiga ham juda ham yaxshi tanish bo'lgan inson va o'z vaqtida O'zbekiston futzal assotsiatsiyasi rahbari sifatida futzal bo'yicha katta yutuqlarda ishtirokchi bo'lgan, boshchi bo'lgan desak ham yanglishmaymiz. Stadionda u ham bo'ladi. Xato, raqib xatoga yo'l qo'ymoqda, zarba yo'llandi va ustun Azizbek To'lqinbekov urinib ko'rgandi. Hujumni yana davom ettirsa bo'ladi. Yaponiyaliklar chalg'ib qolishmoqda. Jarima maydonchasi ichiga pas. Mana To'lqinbekovning zarbasi. Xato qilishga majbur qilishdi. Bosim bo'lsa albatta xatolar ham kuzatiladi. Burchakdan to'pni o'yinga kiritamiz. 57-chi daqiqa. Diqqat. Uzatma va xavfli vaziyat. Zarba va hisob 0-2. Mirzayev. Birinchi uchrashuvda ham ikkinchi o'yinda ham juda faol ko'rinayotgan Lazbek Mirzayev gol muallifiga aylanyapti. Yana yaponiyaliklarning xatosi, endi bu xatoni qilishga yuqorida aytganimdek majbur qilyapmiz ularni.
Muxlislarni quvontiraroq Mirzayev raqib darvozasini ishg'ol qilyapti. Mana u. Barakalla. Mana uzatma. Abdullayev zo'r o'ynadi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Dilshod Abdullayev topni kurashda egallab olyapti. Mana qarang. Hop, o'tib ketyapti raqibdan va chalg'itib ikkinchisini. Aniq uzatma beryapti. Endi albatta bo'ydor bo'lmagan Mirzayev topni bunday qarshi olishini ham olqishlash kerak. Yaxshi epizod, chiroyli epizod. Qo'yib yuboryapmiz yaponiyaliklar imkoniyat va Sobirovdan super sev. Davom ettirsa bo'ladi. Mana bu zarbachim. Sobirov tempda. Sobirov garchi o'sha aytganimizdek ayniqsa ikkinchi taymda zarbalar deyarli bo'lmagandi va birinchi zarbada yo'q mana bunday harakatni amalga oshiryapti. Qoyil. Bas futbolchilarimiz diqqatimiz markazida bo'ldi. Ularga alohida to'xtalib o'tishimiz kerak. Aynan Masalan, Abdullayev kim? Dilshod Abdullayev Odil Junior tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Ya'ni birinchi uchrashuv davomida ham aytib o'tgandik. Tarkibda Paxtakor, Yodkor, Lokomotiv vakillaridan tashqari yana Odil Junior futbolchilari ham bor. 5 nafar umumiy terma jamoaga jalb qilingan Odil Junior vakilini ko'rsatib o'tdik. Hozir birinchi taymda bizga Odil Ahmedovni ham ko'rsatishgandi. Biz o'shanda Ahmedovni O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vitse-prezidenti deb eslab o'tgandik. Aslida yana boshqa jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, u mana shu maydonda harakat qilayotgan, demak, bir necha futbolchiga bevosita o'sha bog'liq bu maktabi o'laroq yaqindagina o'zi mana shu maktab yigitlari O'zbekiston chempionatida ham g'alaba qozonishdi o'z yosh toifalarida. Ehtiyot bo'lish lozim, Kofi. Shotdan. Mirzayev. Qarang qanday o'ynayapti, agressiv, tajovuzkor, mana shunday bo'lish kerak. Mana gol muallifiga aylangan ochig'i shaxsan meni juda quvontirdi. Munosib edi. Kuzatayotganimiz o'yin va avvalgi uchrashuvdan ham xulosa qiladigan bo'lsak, bu futbolchi juda munosib edi. Olis masofadan zarba, noaniq. Boshqa rakursda rejissyorlarimiz namoyish etishmoqda. Yaxshi rakurs va yana bor ko'ryapmiz kurash va gol qanday kechgan. Zayev bosh murabbiy oldiga kelib u bilan golni nishonlashga ham ulgurgan. Pakerdan keyin sirasi shu zonaga so'rash kerak. Ularda shirini bo'ladi paket, har doim prosesdan so'z o'sha vaziyatda ekan. Sal vaqtliroq reagir qilsang shu. Zo'r, zo'r.
Malatya, malatya bolla. Konsantratsiya obizatelniy million, tindilan konsantratsiya har doim patskas bir-biriniga lazim bo'ladi. O'rtani to'ldiringlar. Har doim. O'rtani to'ldiramiz. Davay, ribet. Davay, davay ko'zib bo'lamiz, demaksiz. Tingladingiz-a? Endi tushunarli murabbiyga xos bo'lgan o'yin borasidagi ko'rsatmalar qanday yo'sinda berilmoqda? Ochiqcha juda ijobiy. Rahmatullayevning bu o'yinga tanlovi, bu o'yinga yondashuvi Eronga qarshi uchrashuvdan farqlanyapti. Tarkibni ham o'zi o'zgartirgani haqida aytib o'tgandik. Agar yodga oladigan bo'lsak, Eronga qarshi o'yinda asosiy tarkibda Aminbek Yoqubov yo'q edi. Nikolas Akopov bugun endi boshlaganlardan agar alohida eslaydigan bo'lsak, zaxirada qoldirilgandi. Yaponiyaliklar oraliqdan to'p o'tib ketyapti, lekin bu futbolchi adashmasam ofsayd dedi, lekin Sobirov. Sobirovga farqi yo'q, ofsayd bo'ladimi? Onsayd bo'ladimi? O'z vazifasini bajaradi albatta. Ehtiyot bo'lish lozim. To'pni yana berib qo'ydik yaponlarga. Ha, ikkita to'p farq bilan oldinda boryapmiz. Ha, raqib bir futbolchi kam, lekin baribir. Qarang, ofsayd haqida gap so'z bo'lishi mumkin emas ekan. Hakamlar juda to'g'ri qaror qabul qilishgan. Sobirov, Muhammad Yusuf qutqardi. Ochiqdan ochiq qutqardi mana u. Muhammad Yusuf Sobirov ham Bunyodkor jamoasi tarbiyalanuvchisi, Bunyodkor akademiyasi vakili. Yaxshi darvozabon yetishib chiqayotganini ko'rishimiz mumkin. Ammo ko'p eslayotganimiz, birinchi taymda ham ta'kidlaganimizdek, eng muhimi bu futbolchilar o'sishda to'xtab qolmasligi, qaysidir nuqtaga yetgan. Xalqaro turnir bu albatta rasmiy musobaqa emas, oldinda bizning rasmiy Osiyo saralash, o'sha Osiyo Kubogi saralash o'yinlari, keyin bu saralashdan muvaffaqiyatli o'tsak albatta o'tishimiz ishonamiz, umid qilamiz. Osiyo Kubogi bahslari turibdi. Ana o'sha nuqtalarda muvaffaqiyatga erisharoq keyin o'sishda to'xtab qolmasdi. Bo'lmasa bu yoshdagi terma jamoamiz vakillari Osiyo Kubogi yoki Osiyo Kubogining saralashini bir chetga surib qo'ying. Jahon chempionatlarida kuchli, dunyoning eng kuchli 8taligiga kirgan o'z vaqtida, bundan 10 yil ilgari masalan. Lekin keyinchalik o'sha tarkibdan faqat sanoqli futbolchilargina, juda sanoqli futbolchilargina, oz sonli futbolchilargina katta professional darajada katta futbolda, shuni desak noto'g'ri bo'lmas, o'z yo'llarini topa olishdi mustahkam tarzda. Shuning uchun bu yosh toifalardagi muvaffaqiyatdan albatta xursand bo'lamiz. Futbolchilarning o'yinini e'tirof etamiz, maqtaymiz o'yini chiqayotganlarni. O'zi eng yaxshilar jamlanadi dedik terma jamoaga. Albatta qaysidir qaysi bir xislati bilan ajralib turadi. Mirzayev o'yinni umuman to'liq nazorat qilishi bilan, Sobirov darvozabonga kerakli bo'lgan barcha xislatlar bilan, Alloh bergan Karimov maydonni ko'ra bilishi bilan. Endi umuman da misollar bilan aytayapman. Karimov to'p bilan hozir mana maydonni ko'rish borasida u yana bir aqlli qarorni amalga oshirdi, biroq raqib ham tushunib qoldi. Xullas, Azizbek To'lqinbekov kuchli zarba bilan. Hammaning qandaydir xislati bo'ladi. Agar xislati bo'lmasa, qandaydir ustun jihati bo'lmasa, u terma jamoada bo'lmasdi menimcha. Lekin o'z ustida ishlab mana shu ustunligini, fazilatini mustahkamlash hammaga ham nasib etavermaydi. Yaponiyaliklar hujumga tushyapti.
kuzatamiz. Gol. Juda erta yakunlandi. Topni maydonda saqlab qolishning iloji bo'lmadi. 10-chi raqam ostida raqiblar tarkibida Urino Suke Sato maydonga tushmoqda. Avvalgi uchrashuvda o'sha Zikrulloh Muxtorovning o'ynaganini ko'rgandik. Asosiy tarkibda. Degan eslayapman, maydondagi Azizbek To'lqinbekov, o'sha zaxiradagi Zikrulloh Muxtorov, Shohruxxon Qahhorov ve yana maydonda o'ynayotgan birinchi gol muallifi ola bergan Karimov o'sha men aytib o'tgan futbolchilar tarkibidan Xorvatiyada bo'lib qaytganlar orasida bor. Dinamo Zagreb qiziqishi kuzatilgan bu futbolchilarga. Endi bevosita Jamoliddin Rahmatullayev o'zi Bunyodkor U19 ustozi ham hisoblanadi. O'zgarish, demak 7-chi raqamda o'ynagan. Shungo Sugiura maydonni tark etdi. Uning o'rniga Sato Ryunosuke maydonga tushdi. Keling, Sato deylikmi? Osonroq qilib. まずいけど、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 
Kim var gene ya? Kim var? Devam etmemiz. Bazı futbolcular yordam kurtatılışı lazım. Bir vasıta vakillerimiz. Hazır rakip hem. Bana şu cereyan dıştırak etkene kızık. 18. rakamdaki Nikolas Akopov. Atarı.
Batarı, batarı. Hadi öte. Mana pas himoyachilar zo'r o'ynashdi. Markazda esa nazoratni yo'qotmaslik lozim. Mirzayevdan oldinga uzatma. Davom etsa bo'ladi. Buning uchun esa Shodiboyev ochilishi lozim. Shodiyor to'pni egalladi. Biroq hujumni davom ettirib aniq uzatma bera olmadim. Stadiondagi oz sonli muxlislar esa yana bitta gol istashyapti. Ali Tanak ekranlaringizda. Mana Katanets. Albatta hozir shu kecha kunduzda bu terma jamoa futbolchilari juda yosh, baribir hozir 16-raqamdagi Aminbek Yoqubovga ham yordam ko'rsatilyapti. 2006-yilda tug'ilgan futbolchilar Katanets. Sensatsiya bo'lardi albatta ulardan birini milli jamoaga jalb qilsa. Yoki bir nechasini kim biladi, kimnidir. Kursak milli jamoada. Bo'lgan albatta bunday holatlar 16 yoshda terma jamoasi klubi safida o'yin o'tkazganlar. Tannaka to'pni bir uzoqlashtirib yubordi. Abdullayev kuzatib qo'ymoqchi. Out. Va nega endi yo'q agar Katanets to'g'ri deb bilsa, ishni amalga oshirishi mumkin. Jamoamiz tarkibida o'zgarish bo'ladi. Hozir 2 nafar futbolchi maydonga tushib ketganligini ko'ryaptim. Mana epizodni kuzatib olaylik, so'ng qaytamiz mavzuga. Daqiqa. O'tmadi uzatma, o'tmasligi esa zaxiradan maydonga tushgan Shuto Nagano sababchi. Demak, Aminbek Yoqubov maydonni tark etyapti. Uning o'rniga Sherzodbek Abdulboriyev tushyapti. Shuningdek, Nikol Zakobov maydonni tark etyapti. Oybek O'rmonjonov harakat qiladi. Yaponiyaliklar tarkibida ham yana bir o'zgarish bo'ladi hozir. Qaror qanday? Qaror erkin zarba. 11-chi raqam ostida maydonga Kento Shirasu tushmoqda. U Motoki Nishiharani o'zgartiradi. Yaxshi uzatma, Shodiboyev qabul qilib oladi, qarshida raqib bo'ladi, lekin o'tib ketmoqchi o'sha raqibdan o'tib ketganda boshqasi paydo bo'lib, to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Hammasini hisobga olish kerak edi. Abone ol, abone ol. Abone ol, abone ol.
Yaponiya chap qanot ichkariga pas himoyachilar ko'pchilik bo'lib to'pni uzoqlashtirishga erishdi. Hozir faqat Shodiboyevgina maydonning Yaponiyaga qarashli qismida qolyapti. Aniq uzatma zarur bizga. Bor o'sha uzatma. Davom ettirsa bo'ladi. Abdulboriyev keyingi zarbani darvozabon qaytaryapti. Shodiboyev ofsayd. So'nggi 10 daqiqa bu yerda endi Shodiboyev zarba bera olmadi. So'nggi 10 daqiqada jismoniy holat birinchi planga chiqadi. Mirzayev Lazizbek sherigiga o'rab olishdi, qurshab olishdi. Olis masofadan yo'llangan zarba xavfli chiqdi. Albatta o'z navbatida sanoqli bo'lsa-da yuzaga kelgan vaziyatlardan yaponiyaliklar foydalana olmagani va bunga darvozabonimiz sababchi ekanini eslab o'tish kerak. Abdulboriyev aniq uzatma yaqinroqqa. Maxtub uzoqlashib ketdi. Behruz Shukrullayev ekranlaringizda. Aslida raqib unga nisbatan biroz qo'pol ham harakat qilgandi. Otirjam shoshmasdan boshladi darvozabonimiz. Shukrullayev qayta qabul qilib oldi. Abdulboriyev tayyor turibdi. Chapdan tezlik olishgan. Joy.
tongda buzilyapti bu yerda. Standart va yana bir sinov Sobirov uchun. Ruxsat bor. Zarba yo'llandi. Zaxiradan maydonga tushgan 10-chi raqamdagi Sato ikki bor urinib ko'rdim. Ikkisi ham omadsiz, lekin hozir burchak zarbasi bilan Yaponiya davom ettiradi. Pas. Navbatda urinish. Vau, ko'rib turganingizdek. Endi O'zbekiston terma jamoasi vakillari o'z hujumlarini uyushtirishmoqda. Zorbo va super gol! Qoyil. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ajoyib tarzda o'ng qanotdan yurishni amalga oshirdi ham yurtimiz va gol muallifiga aylanyapti. Qildik. Mana, takroran ko'rishingiz mumkin. Chiroyli tarzda darvozani shol qilyapti ham yurtimiz. Endi chap qanotdan urinib ko'ramiz. Ichkariga Abdulboriy tomonidan to'p o'tkazilmoqda. Obek Ormonjonov. Musobaqaning belki kim biladi deysiz, eng chiroyli golga mualliflik qilgandir. Mana bu yerda darvozabon davom ettiryapti o'zining ajoyib harakatlarini. Odil juniorning yana bir tarbiyalanuvchisi hisoblanadi Ormonjonov. Bu zarbaçı. Oho, Tanaka, Ali Tanaka. İhtiyat bo'lish kerak. Chiroyli g'alabaga yaqin turibmiz.
yana bir urinish. Endi bo'laveradi. Kechirimli bunday zarbalar ham. Offside, offside bor bu yerda. Men bayroqni ko'tardim. Zayıf uzun uzatma kuşlilik kıldım. Uçuşu asası vaktinin son iki dakikası. Üç nefer futbolçunu maydan geçişke çürüşke tergeli koru yaptı. Boş murabbiyimiz demek ki Abdülhamid Turg'unboyev, Zikrullah Muhtarov hem de Şahruhxan Qahhorovlar maydan geçişi kutlu yaptım. Tark etdi gelinler için. Gol muallifi Alabergan Karimov. Birinci gol muallifi. Hoş. Yine bir uçuruşunu yaxşı otkazgan futbolçilardan biri Behruz Şükürullayev. Üçüncü özgarış. Üçüncü ketadigan futbolçi. Bu 14. rakamdagi Shodiyor Shodiboyev. Netice naqd, ya'ni g'alaba naqd, hisob o'zgarishi mumkin holat oldindagi daqiqalarda bu yoqqa hakam necha daqiqa qo'shib berarkin shunisiga bog'liq 4 daqiqa qo'shib berilyapti. Albatta qizil kartochkaning o'rni bu yerda bor. Aynan sondagi ustunlikdan so'ng hisobda ham ustunlik ortib ketdi. O'yinda ham ustunlik ortib ketdi, lekin unutmaslik kerak, hali qizil kartochkagacha vakillarimiz gol urib olishgan. Ya'ni oldinga chiqib olishgandi. Shu boisdan o'zi aslida bu uchrashuv uchun to'g'ri, mana bu yerda Tanaka to'pni egallab oldi. To'g'ri taktika, to'g'ri tarkib, to'g'ri yondoshuv kuzatilganini aytish kerak murabbiy tomonidan. Ya'ni bu dastlabki xulosalar albatta sharh mobaynida ba'zi fikrlarni tugal deb qabul qilmasligini so'ragan bo'lardim, ya'ni oxirgi yakuniy fikrlar deb. Aslida tahlil qilinishi lozim, tahliliy dasturlarda endi bu ish amalga oshirilar balki. Markazda kurash. Qo'shib berilgan 4 daqiqaning yarmi ortda qoldi. Do'stlar, Sport telekanalida jonli efirlar davom etadi. O'zimman deyarli har kuni oqshom jonli efirlar bilan o'tmoqda. Hafta o'rtasida ham dam olish kunlari ham, dam olish kunlari yo'q, Yevropa milliy birinchiliklari, Italiya chempionati o'yinlari hozircha efirlarda bo'layotgan bo'lsa, hafta o'rtasida mana endi sekin-astalik bilan biz Yevropa Chempionlar Ligasini boshlayapmiz. Kecha undan avvalgun Yevropa Chempionlar Ligasi doirasidagi musobaqalar e'tiboringizga havola etildi Sport kanalida. Bugun mana bu uchrashuv
Nihoyatga yetgach yana bir jonli efir reja qilingan va mana shu jonli efir O'zbekiston Kubogi doirasidagi AGMK Metallurg o'yini translyatsiyasi. Bu uchrashuvdan so'ng ham jonli efirlar nihoyatga yetmaydi. Biz qura bilan davom etamiz. Shota, Kofi Shota yangilishdi. Xuddi birinchi taymda bo'lgan singa. Demak, Chempionlar Ligasi yangi kelayotgan mavsum guruh bosqichiga qura tashlash marosimi e'tiboringizga havola etiladi. Bu 21:00 dagi dastur ko'zlangan. 21:30 dan boshlab esa sport yangiliklari ham jonli tarzda efirga chiqishi ko'zda tutilgan. Xullas aytganimizdek Live Night jonli oqshom. Mana bu uchrashuvda esa maydonda harakat qilgan barcha futbolchilarimizga omad tilaymiz. Keyingi o'yinda Tojikistonga qarshi harakat qilamiz. Bu uchrashuv ham muhim turnir g'olibligini qo'lga kiritish uchun. Mirabror Usmonov xotira turnirida, demak, 4 ta terma jamoa orasida 2-chi uchrashuvdan so'ng 4 ochko jamg'armoqda O'zbekiston terma jamoasi vakillari. Bo'ldi. Demak, uchrashuv yakunlanganini anglatuvchi hushtak chalindi va 0-3 hisobidagi g'alabamiz qayd etilmoqda. 1-1dan chiroyli gollar. Bu gollarni siz Sport telekanalining Telegramdagi sahifasida ko'rib olishingiz mumkin. Men tezda efirga yakunlayman. Boisi yuqorida aytganimdek, bizni oldinda jonli efirlar kutmoqda, do'stlar. Keyingi o'yinlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.